Endi sotuv bu nima? I savdo bu nima? Sotuv tushunchasi bor bizda, i savdo tushunchasi bor, to'g'rimi? Qaysi biri muhim biznesda? Sotuv muhimmi yo savdomi? Nimaga? Sotuv nima? Savdo nima? Ikkitasi bir xil narsami? Bir xil narsa bo'lsa nimaga ikkita so'z aytamiz? Bugun shuncha savdo bo'ldi deydi, to'g'ri? Bugun shuncha sotuv bo'ldi demaydi. Buncha savdo bo'ldi deydi. Ha? Savdo bir martalik, sotuv qayta-qayta bo'lish. Yana savdoda rasxod, sotuvda rasxod yo'qmi? Savdoda foyda ko'p, savdoda foyda yo'q. Sotuvda nalog arenda bermaysiz, savdoda nalog arenda berasiz. Tushunyapsizmi? Farqi nima? Qaysi biri muhim? Sotuv. Nima uchun? Ha? Savdo bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Savdo sotuvni tashkil qiladi. Ya'ni sotuv bu jarayon. Xaridor bilan kim? Mijoz o'rtasida amalga oshiriladigan muloqot bu nima bu? Sotuv. O'rtada har xil tovar bo'lishi mumkin, tovar xizmat. Lekin klient bilan sotuvchi o'rtasidagi muloqot hamma narsani hal qiladi, to'g'rimi? Yaxshi muloqot qilib, to'g'ri tushuntirib, kerakli ekanligini tushuntirsa, u odam bo'ldi olaman desa, keyin savdo bo'ladi. Demak, sotuv bu jarayon, savdo jarayonni mahsuli hisoblanadi. Sotuv bu nima ekan? Jarayon. Endi agarda biz KPI deymiz, hozir mana xodimlarni boshqarish bo'yicha Jamshid aka ko'p aytadi. Xodimlarni boshqarish KPI degan so'zni ishlatadi. Agarda siz savdoga KPI qo'ysangiz, savdoga reja qo'ysangiz, unda xodimlar ishlamagani uchun ham nima olgan bo'ladi? Pul olgan bo'ladi. Chunki sotuvni bir marta qildi, har kuni savdo bo'lyapti. Bir marta klientga sotdingiz, u har kuni kelib olib ketyapti. Tushunyapsiz? Bir marta sotuv qildi, lekin har kuni o'sha natijasini olyapti. Endi siz o'sha klientni o'ziga ham qo'shimcha sotuv qo'shimcha qilishingiz mumkin, yoki bo'lmasa yangi klientlarni jalb qilishingiz har kuni sotuv hisoblanadi. O'shaning uchun ko'proq nimaga e'tibor berish kerak ekan? Sotuvga. Sotuvga kippay qo'ysangiz, sotuvga e'tibor bersangiz, savdo o'z-o'zidan bo'laveradi. Endi sotuvning oltin qoidalari yozib olinglar. Endi sizlar zo'r sotuv qilaman desanglar, sotuvchilarni zo'r tayyorlayman desanglar, mana shu oltin qoidalarga rioya qilishga harakat qilishingiz kerak. Bugun borib xatiyabi mana shu instrumentni ishlatsanglar avtomatik savdolar oshadi. Bitta mana shu instrumentni ishlatsanglar. Nima qilasizlar? Birinchi qoida nima ekan? Har doim mijozni tasdiqlash. Mijoz birinchi marta mahsulotingizni taklif qilganda nima qilish boshlaydi? Sirasi davay men olaman deydimi? Nima deydi? Qimmat deydi. To'g'ri kelmadi deydi. Yana nima deydi? O'ylab ko'ray deydi. Yana nima deydi? Aylanib ko'ray deydi. Boshqalarni ham ko'ray deydi. To'g'rimi yo'qmi? Ana shu joyda siz nima qilish kerak? Qimmat desa nima deysiz? Yo'q, bizanki arzon deysizmi? Ha? Zang sifati zo'r deysiz, to'g'rimi? Ko'p sotuvchilarni kuzatsangiz, mijozlar e'tiroz bildirganda birinchi so'zi yo'q degan so'zni ishlatadi. E'tiroz bildirishga harakat qiladi, o'zini pozitsiyasini nima qilish uchun? Himoya qilish uchun, sotish uchun. Yo'q, u e'tiroz bildirgan, yo'q, unaqa emas deydi. Mana shu yerda xatolik ketadi. O'sha nima qilish kerak desa, birinchi navbatda sotuvchi tomonidan mijozni tasdiqlab olish kerak oldin. Har qanday mijozingizni har doim birinchi navbatda nima qiling? Tasdiqlang. Qimmat desa, to'g'ri, birinchi navbatda ko'pchilik klientlarimiz birinchi navbatda qimmat deb o'ylaydi. Deb tasdiqlaysiz, lekin deb keyin o'zingizni argumentingizni keltirasiz. Sababi mana bu narsaga olsam bizanki yaxshiroq, chunki narxi nima? Boshqalardan qimmatroq. Tushunyapsizmi? Yoki bo'lmasa o'ylab ko'raman desa to'ppa to'g'ri, bu серьёзный xarid, o'ylab ko'rishingiz to'g'ri, o'ylab ko'rish, lekin deb уже yana keltirishingiz kerak.
prostata bo'pti o'ylab ko'ring deb qo'yormas kerak. Tushunyapsizmi? Har qanday holatda oldin tasdiqlang, keyin argument keltirish pozitsiyasiga o'tib olish kerak. Bugun mana do'konga burun xaridor bilan borib kuzatinglar, sotuvchilar nima deb birinchi e'tirozga javob beradi. Telefonda yo mijoz bilan gaplashganda. Prosta kuzatinglar. Yo'q degan so'z chiqadimi yoki to'ppa-to'g'ri shunaqa o'ylaydi odatda deydigan gaplar chiqadimi? Odatda deb mana shu tasdiqlab olsa, mijoz bilan xaridor boshlanishida psixologik jihatdan do'st va dushman holatda bo'ladi. Ya'ni biror narsangizni unga taklif qotganingizda u pulini sug'urayotgandek bo'lasiz. Natijada sizni kim deb qabul qiladi? Dushman, menga tiqishtiryapti, menga o'zini molini o'tkazyapti degan fikrda bo'ladi. Endi siz uni fikrini tasdiqlaganingizda uni o'zingizga do'st qilish pozitsiyasida bo'lasiz. O'shandan keyin u sizga to'g'ri deb meni tasdiqlayapti deb sizga maslahat beryapti degan pozitsiyaga o'tadi va sizni sotishingizga osonlashadi. Ikkinchi qoida nima ekan? Mijozlar har doim ehtiros, emotsiya bilan sotib oladi, lekin to'lovga kelganda logikani ishlatadi. Bo'ldi, olaman, zo'r ekan sizniki deydi. To'lovga kelganda nima, pulim yetmayapti, narsaga berasizmi? Skidka qilib bering yoki persen naqd to'lasam bo'ladimi, keyin to'lasam bo'ladimi? Nima ishlab qoladi? Logika ishlab qoladi. O'shaning uchun har doim logika ishga tushganda obязательно siz hammasiga oldindan tayyor bo'lishingiz kerak. Paymi deydimi, klik deydimi, perslena deydimi, dollar deydimi, so'm deydimi, kriptovalyuta deydimi, bitcoin deydimi, hammasiga nima bo'lishingiz kerak? Tayyor, logistik oldindan tayyor bo'lsangiz, o'shanda siz e'tirozlarga bemalol reaksiya qila oladigan odam bo'lasiz. Undan keyingi eng oltin qoida bu ta'sir etuvchi so'zlarni ishlatishlik hisoblanadi. Mana shu so'zlar eng kuchli ta'sir etuvchi so'zlar hisoblanadi. Har doim qimmat sotuvlar qotganingizda, mijozga borganingizda mana shu so'zlarni ishlatishga harakat qiling. Bizning mahsulotlarimiz sizni xarajatlaringizni tushiradi, daromadingizni ko'taradi. Foizda va muddatda aytish kerak. Bizni mahsulotlar olsangiz, misol uchun IT buxgalteriya adinesni sotib olasiz, buxgalter kursini sotib bo'yicha keldi. Nima deyish kerak? Bizni kurslarimiz yoki bizni programmamiz olganingizda bir oy davomida sizni xarajatlaringiz 30% qisqaradi. Natijada sizda qo'shimcha 25% foizingiz oshishiga yordam beradi deganda sizda nima ishlaydi? Logika ishlashni boshlaydi. Ha, oldi 1000 dollar topotgan bo'lsam, demak meniki 1200 toparkanman degan logika ishlashdi. Chunki undan oldin nima dedik? Emotsiya bilan sotib oladi, logika bilan xarid qiladi dedik. Tushunyapsizlarmi? Mana shu gaplar logikaga ta'sir qiladi. Uchinchi, har doim sifrada va muddatda aytish kerak. Bu yerda muddat ham qo'shish kerak. Qancha muddatda shu natija bo'ladi? Endi savol, bu natijalarni qayerdan olamiz? Osmondan o'ylab aytamiz yoki folochamizmi yoki qanaq yolg'on bo'lmas kerak u, to'g'rimi? Oldingi loyiha. Ya'ni oldingi klientlaringizga xizmat ko'rsatganingizda, mahsulotingiz berganingizda oldingi klientlaringizda bo'lgan o'zgarishlar bo'yicha statistikani yig'ib olasiz, dalillarni jamlab, mana shu yerda bo'lgan o'zgarishlarni keyingi mijozlaringizga bemalol aytsangiz bo'ladi. Va bu katta ta'sir qiladi. Yoki bo'lsa, hayotingizni butkul o'zgarishiga yoki muammolarni yaxshilashga butkul yordam beramiz degan so'zlarni ko'proq ishlatish katta ta'sir kuchiga ega. Ya'ni pul muammosi bor, sizni pul bo'yicha muammoingizni nima qilamiz? Butkul reshat qilamiz. Yoqadimi yo'q sizlarga? Kimga yoqadi? Primeleva yuruvdi, pul yetmayotuvdi, keladida sizga mana shu narsani qilsangiz, xudo xolasa pul bo'yicha muammoingiz butkul yo'qoladi. Polnisi yaxshiligimiz esa wow deydigan narsa paydo bo'ladimi yo'qmi? O'shaning uchun mana shu so'zlar eng ta'sir etuvchi so'zlar hisoblanadi. Yevropaga, Amerikaga, Rossiyaga borsangiz, sotuvchilar asosan mana shu terminlarni ishlataveradi. Sizga faqat shu so'zlar bilan ta'sir ko'rsatadi.